Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Joyida avtosavdo doimgidek xizmatda. 2025 yil 18 oktyabr sanasi bilan Sirdaryo viloyatimizda yagona bo'lgan Mirzacho'l moshin bozoridamiz. Real narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni oxirigacha kuzating. Ket. Akalar, Nexia 3imiz sotilar ekan. Akamiz o'zi videoga tushishni xohlamayapti. Ma'lumotlarni so'raymiz. Aka, ma'lumotchasini qisqacha aytib yuborasiz. Nexia 3 2019, oldi faralari bor, orqa faralari bor, rul шумка qilingan, чехол, полик, magnitofon, kolonkalari bor. Saka diskachalari mexanika. Ikkita joyida пятно bor, oldi крыло, orqa крыло da. Gaz. Gazi bor, 4-поколение. Qancha deyapmiz, akajon? 7200. 200. Joyida avtosavdo siz chiqsa 7000 qilib berib yuboramiz sizlar uchun. 7000 ga. Obunachilaring uchun. Telefon raqam. 90lik. 404 40 40. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Sotilyaptimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sotilyaptimi? Na sotyapmiz? Yengil ma'lumotchasiz. 7,5 so'rayapmiz, kami bor. Yili? 50 14 15, 340 000 yurgan, gazi bor, 4-поколение, Avtomat. Avtomat, Yevro 1. Kapot, крыло и bagajda bor. Qancha deyapsiz? 7,5. Telefon raqam. 91lik. 505 40 97. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Akalar, sotilyaptimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. Qanchaga baraka? So'rayman, ana avvaldan. Qanchaga baraka bo'ldi? 3,5 maraka bo'ladi. Bitta ma'lumotchasi yengil. 2013. 13. Ha, Gibrid, Gaz. super konditsioner, Bor, gaz, joy, joy. benzin hammasi bor. Gapi barakasi bersin akalar, jonlaringiz sog' bo'lsin. Sotilyaptimi? Assalomu alaykum, sotilyapti aka. Ma'lumotchasi yengil. 91-yil 20 million so'rayapmiz, kam bor. Telefon raqam. 94lik 926 23 22. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Hammasi yaxshi. Aka, sotilyaptimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ma'lumotchasi yengil akajon. Aka, 2011-yilgi 10 000 deyapmiz, uni bir ikki 30 beramiz. Endi aka, mana turishi 2011-yil bo'ladi-ku. Qancha deyapsiz? 10 000 deyapmiz. Telefon raqam. 94lik. 95lik 944 89 85. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling aka. Ayla, shunisi qiziq akajon, qancha baraka bo'ldi? 5,5 bo'ldi, 2019. Mexanika. Mexanika. Ha. Gaz. Gazi bor, 252 000 yurgan. Gapi. Tozami? Yo'q, ikkita крыло, ikkita крыло da bormi? Barakasini bersin aka, charchamang. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qancha baraka bo'ldi aka? 5900 ga. Yili? 13 ta oxiri. Yurgani? 239 ming yurgan. Краска. Ikkita joyida. Gaz. Bor. Gapi. Barakasini bersin aka, charchamang. Aka, o'raylik, sotilyaptimi? Oldim. Baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 2009 yili. Aha. 20 million so'mga oldim. Gap yo'q. Joningiz omon bo'lsin. Barakasini bersin aka, salomat bo'ling. Omon bo'ling. Zo'r, zo'r, zo'r aka, charchamang. Sotaverasiz buni ham. Hozir olib sразу sotaverasiz. Qanchaga berasiz? Qanchaga oldingiz? 20 millionga oldim, 25 ga beraman. 25 ga beraverasiz Ha, joyida. Telefon joyida. raqam. 97lik. 040 15 20. Charchamang aka. Bunaqasi bo'lmagan, eksklyuziv. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling aka. Nexia 2 sotilyapti, xudo xohlasa akalar. Ma'lumotchasini so'raymiz. Aka, ma'lumotni aytavering. Sotilyaptimi? 2015-yil aka, 200 ming yurgan, 6000 dollar, 3000 boshidan, 3000 12 oyga, oxirida beradi, 1 yilga foizlar o'zim narxida. Toza mashina. Telefon raqami. 94lik 353 77 88. Gaz bor. Gaz bor, ha, top toza mashina. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sotilyaptimi akajon? Sotilyapti. Ma'lumotchasini aytib, reklama qilib yuboramiz. 2019, 10 200 kami bor. Yili? 19. Краска si, Bitta крыло sida bor. Yurgani? 200 mingdan oshdi. Avtomat, a? Avtomat. Gazi bor. Gazi bor, yuztalik. Telefon raqami. 97lik 341 88 55. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Ma'lumotchasi yengil. 2021, avtomat коробка, yurgani 65 ming, ikkita uchta joyida пятно si bor. Gaz? Gazi bor. Qancha deyapsiz? Buni 12,5 so'rayapmiz, kelishtirib beramiz. Telefon raqami. 94lik 161 44 41. Charchamang aka, jonlaringiz sog' bo'lsin, salomat bo'linglar aka. Tabriklashib ketyapsiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qancha baraka bo'ldi? 42 ming. Bitta ma'lumotchasi yengil akajon. 15 yili. Aha. Siz aytavering, mikrofonim yetmaydi yoqacha. O 42 bo'ldi. 15 yili. O yili 15. Краска lari? Toza. Gaz. Gazi bor. Barakasini bersa aka, charchamang. Baraka bo'ldimi, sotilyapti. Assalomu alaykum. Yaxshisiz, qanchaga baraka? 6300 ga baraka bo'ldi. Ma'lumotchasi yengil aka. Ma'lumoti shu, Nexia 3 2018, краска bitta ikkita joyida, yoqda bu yoqda пятно lari bor, gazlari bor. Aka, barakasini bersin aka, joningiz sog' bo'lsin. Aka, yaxshimisiz? Internetga yuzingizni chiqaribmiz akajon. Qanday? Sotildimi, sotilyapti? Sotildi. Qancha baraka bo'ldi? 10 800. Yili 21. Mexanika, Avtomat. Yurgani 72 000. Gaz. Metan. Barakasini bersin, charchamang. Assalomu alaykum. Sotilyaptimi, baraka bo'ldimi? Ya joningiz omon bo'lsin. Charchamayapsizmi? Ma'lumotchasi yengil. 23, top toza, 86 000 yurgan. Mexanika, Mexanika, avtomat, top toza, to'rtinchi поколение, gazlari bor. Gaz. Gazlari bor, to'rtinchi поколение. Savdo bo'ldi, 11 200 baraka bo'ldi aka. Telefon baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi. Ha, shuni aytmaysiz. 2021 ga 22, top toza, 93 000 yurgan. 11 000 deyapmiz, sunnati bor. O'tiribdi hali. Turibdi uyda. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Sotilyapti aka. Bitta ma'lumotchasi yengil. Yili 2018, 219 000 yurgan. 7300 deyapmiz, kelishtiramiz. Краска, Краска bor, 20%, 25%. Telefon raqami. 77lik 737 69 93. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Tog'a, baraka bo'ldimi? Qanchaga baraka bo'ldi? Bir og'iz aytib yuboring. 2100. 2100 ga baraka bo'ldi. Yili 13. Gaz. Gaz bor. Barakasini bersin aka, charchamang. Chiqdi. Aka, assalomu alaykum. Sotilyaptimi akajon? Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Baraka bo'ldi aka. Qancha baraka? 12 800 ga baraka bo'ldi. Yengil ma'lumotchasi. Yengil ma'lumotchi, 22, avtomat, краска si bitta пятно si bor. Shu. Gaz? Gazi bor. ABS, ABS hamma narsasi bor. Gap yo'q aka. Barakasini bersin akajon, joningiz sog' bo'lsin. Qanchaga baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. Qancha aka? 2700 ga bo'ldi. Gap yo'q. 98, butun mashina 300 000 yurgan. Gaz hammasi joy joyida. Benzin. Barakasini bersin aka. Omon bo'ling, charchamang, joningiz sog' bo'lsin. Bosavering akajon. Xudo xohlasa. Yaxshimisiz? Reklama qilaveramiz, ma'lumotchasi. 2023, пробег 89 000. Shu 12 000 deyapmiz, kelishadigan joyi bor. Краска yo'q, bitta kirlarda Пятно chasi. Пятно chasi bor, chiqarganim yo'q, ko'rib oladi. Gazi 90talik. Telefon raqami. 93lik 293 78 68. Beradigan joyingiz. Kelsin, telefon qilsin, kelishamiz. Gap yo'q, charchamang aka. Aka, bitta ma'lumotchasi aytsangiz, Sotiladi. Yili, yurgani, 13, 3,5 круг yurgan. Gaz, Gaz, metan gaz. Qancha gaz? Краска lar toza. 50 deyapmiz, kelishamiz-da. Telefon raqami. 4lik 340 81 61. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Sotilyaptimi akajon? Ha, sotilyapti aka. Yengil ma'lumotchasi aytib yuborsangiz. 2014 yili, narxi 7600, 237 000 yurgan. Краска, Краска ikkita uchta joyida bor, а так lekin mashina full. Mexanika. Ha, mexanika, tiq etmaydi. Xohlasa ген beriladi, ha, gaz, pas hamma narsasi bor. Xohlasa ген ham beriladi, xohlagan dokumentni qo'ysa bo'ladi. Ishonchli. 99 001 88 20. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling aka. Akajon, assalomu alaykum. Bitta reklama qilaveramiz, ma'lumotchasi aytib yuborsangiz. 2002-yil. 35 million so'rayapmiz. Yurgani? Ko'p, eski mashina ko'p. Краска ham bo'lgan. 400 000 yurgan. Qancha deyapsizlar aka? Shahar mashinasi aka. 100% болт gacha almashtirganman, o'zim mashina, o'zim nomimda. Ishxonamga olganman. Серый цвет ida oqqa bo'yaganman. Qancha deyapsiz? 35 million so'm so'rayapman aka. Telefon raqami. 99lik 896 85 88. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'linglar aka. Barak mayli akajon, shunisi qiziq aka. Qanchaga baraka bo'ldi? 37 ga baraka bo'ldi aka. Yili? 2010. Краска, 30%. Gaz, Metan. Gap yo'q aka. Barakasini bersin, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling aka, omon bo'ling. Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? 85 million. 85 million baraka bo'ldi. Bitta yengil ma'lumotchasi. Yili, yurgani, 2013. Yurgani, 300. Краска, Краска si oldida yengilgina bor. Gaz. Gaz. Gap yo'q. Barakasini bersin, tog', salomat bo'ling. Sira, Aka, assalomu alaykum. Sotilyaptimi akajon? Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Sotilyaptimi? Sotilyapti. Reklama qo'ramiz, ma'lumotchasi aytib yuborsangiz. Ma'lumot 2020, 76 ming yurgan, краска si toza. Mexanika. Mexanika. Gaz. Gazi bor, поколение. Qancha deyapsiz? 105 million bo'lsa berib yuboramiz. Telefon raqami. 91 189 04 84. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sotilyaptimi? Reklama qilaveraylik, xudo xohlasa sotilib ketadi ijtimoiy tarmoqda. Ma'lumoti yurgani. 2006 yil, Damas лабо qilingan. Так, усиленный вариант. Xovos Karvonsaroydan. Gaz. Gaz, benzin. Gaz ketaveradi. Qancha deyapsiz? Так, 55 deyapmiz. 50 ga gaplashamiz. Telefon raqami. 94lik 324 21 321 99 19. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin, akajon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamaysiz? Baraka bo'lin deyman. Baraka. Qancha baraka bo'ldi? Yettiga. Yengil ma'lumotchasini aytib yuboring, yili, yurgani. 13 oxiri, почти 14. O'zim akam 7200 savdo bo'ldi bu yerda. Endi o'rtada olib Yurgani? sotarlar. Yurgani 300. Краска lar, Yo'q, краска yo'q, toza. Gaz. Gaz, metan. Barakasini bersin aka, joningiz sog' bo'lsin. Omon bo'ling akajon, charchamang. Baraka bo'ldimi? Aka, yaxshimisiz? Baraka bo'ldi. Qancha baraka bo'ldi? Yengil ma'lumotchasini aytib yuboring, qiziqdi odamlar. 16, 300 ming пробег. Gaz. Toza. Gaz, benzin. Gap yo'q aka, barakasini bersin. Endi sotilyapti-da, xudo xohlasa, akajon. Reklama qilaveramiz, xudo xohlasa sotilib ketadi. Yo'q, uzr. Ayting, aka, ketadi. Reklama Aka, bozorga olib keldik. Ketmaydi, qo'yavering. Ketadi. Ayting, qancha deyapsiz? 3000 so'rayapmiz, 2005. Aha. 2005 yili. Gaz. Gaz, hamma narsasi bor. Полный шумка bo'lgan. 3000 so'rayapsiz. O'tadigan joy bormi? Ha, bor. Telefon raqami. 99lik Aha. 832 62 77. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Deyaptim, baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi, sotildi. Assalomu alaykum, Baraka yaxshimisiz? bo'ldi, akajon. 11 200 ga sotildi. Yengil ma'lumotchasini aytib yuboring. Yili 20, 94 ming yurgan. Avtomat, Avtomat, ha? Краска, Краска toza. Gaz. Halol пробег, gazi, metan gazi bor. Gap yo'q. Barakasini bersin aka, joningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Mana shuni oling. 6000. Qanchaga? 6000. Yengil ma'lumotchasini aytib yuboring, yurgan. 2015, 120 ming yurgan. Bitta eshigida краска bor. Gaz. Gazlari bor. Gap yo'q aka, barakasini bersin aka. Qancha baraka bo'ldi? Biroz aytib keting. 6900. Yili, 15. yurgani, 320, 320 ming, ha. Краска, Bor mayda chuyda. Gaz. Gaz. Ha. Barakasini bersin aka, charchamang. Qancha edi, o'tkir ko'rib yuboring. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi? 5850. Yengil ma'lumotchasini aytib yuboring. Yili, yurgani, 15, 62 ming yurgan, top toza. Gaz. Bor. Barakasini bersin aka, joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldimi? Baraka bo'ldi. Qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. 54 million so'mga. Yengil ma'lumotchasi. 2020, пробег 74 ming. Краска, Краска chaqqa chuqqasi bor. Gaz. Gaz bor hammasi. Qayerga ketyapti endi xudo xohlasa? 18. 18. Gap yo'q, barakasini bersin akalar, jonlaringiz sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Aka, sotilyaptimi? Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 7600. Yengil ma'lumotchasi aytib yuboring aka. 2013 yil, 56 ming yurgan, краска родной. Gaz, Gaz yo'q, benzin. Benzinda. Barakasini bersin aka, mexanika, joningiz sog' bo'lsin. Давай, joy, сразу. Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi. Qancha baraka bo'ldi? 8000 ga. 2018. 18 yurgani, 103 ming. Краска, Bor endi yoqda bu yoqda chaqa Mexanika, chiqalar, mexanika. Gaz? Gaz. Gap yo'q, barakasini bersin aka, joningiz sog' bo'lsin. Aka, sotilyapti yo baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 32 million. Yengil ma'lumotchasi aytib yuboring odamlarga. 2007. Aha. 7 круг dan oshgan yurgan. Holat qanday, краска? Освещать qilingan пол. Gaz? Gaz, metani bor. Barakasini bersin aka, joningiz sog' bo'lsin. Qayerga ketyapti endi? Gagaringa, o'zlaringizga. Gap yo'q, charchamang. Hozir qancha baraka bo'ldi? 9800. Yili, ma'lumotchasi yengil. 2020. Yurgani, 147. Краска, Toza. Gaz, Gaz bormi? Uchinchi поколение. Avtomat. Ha. Gap yo'q, barakasini bersin aka, charchamang.